Qani raqqosa? Qani? O'ynab yurgandir de, qayerdadir, qayerdan? Hafiz! Hafiz! Brat, turg'izib oling. Keling, keling, men o'zim, men turg'izing. Aka, turg'izib oling. Nima qilmanglar? Kechirib yuborasiz, turg'izing. Turg'izing, turg'izing aka. Voy, yomoni tisillatishni yaxshi ko'rasiz, Hofiz aka. Endi shu sani ko'rsam, shu barabarimni dirdiratib olgim keladi. Endi akasi kratkametrajka film sostav bilan tanishtirib o'tsam. Bu qizimiz Shahlo, biza erkalatib buni Shala deb chaqiramiz. Ay, o'ynaling. Endi akasi bu qizimiz zirabcha ko'rsatuviga qatnashdi. Zirabcha ko'rsatuvi ham yopilib ketdi, sababi Shala televideniyada so'kinib qo'ygani uchun. Endi akasi pianistimiz Pinka, naychimiz Nurik, doirachimiz Shurik. Kim kim dedingiz? Pinka, Nurik, Shalava, Shalava, Shurik. Shurik yo'q. Voy, uzra, fikringiz buzim shekilli, a? Voy. Sen mani davnim fikrimni buzib bo'lgansan. Sen mani fikrim tugul, mana oilasini buzib yubording, eshik. Akajoni, xullas gruppa biz bor, biz shunda boshlab yuboramiz to'yni. Ozginani yo'talib yuborib xizmat haqisini qo'ying aka. Ha, o'zi nechi pulga yurasizlar? Qimmat emas aka, mana pianistimiz, sunnetchi, raqqosa, doirachi, hofiz hammasi bo'lib 1 million so'm. Raqqosasiz qanchadi? 200 ming so'm. Raqqosa ko'p olarkan-da. Voy, ichimizda eng ko'p oladigani mana shu bo'ladi, bitta olib qo'y. Aynan. Endi akasi, cho'zib o'tiramiz. Давай. Siber. Naryoqda xona bor. Voy, ey, ey. Voy, professionallantirib. Si. Mana so'ldan ayting, so'l. So'l, so'l, balandroq ayt. Baland. So'ldan keyin nima keladi? Muzikant bo'lib turib, so'ldan keyin nima kelishini bilmaysan. Voyla. Hala, hala. Ya, jinni. Давай. Endi akasi, bulbulingiz katta bo'lsin. Sizga o'xshab latta bo'lsin, bizga o'xshab shalta bo'lsin. Hadi ketdik. Shankar! I am a disco dancer. I am a disco dancer.